chumchuqcha ham kelasan. Gulshoda, mana singlimmi? Gulshoda, qalaysiz? Yaxshi. Gulshoda, qalaysiz? Nima edi? Nima ishing bor? Mamji kola qalaysiz chiqdi-ya. Yo'q, chiqaman. Sekinroq, sekinroq. Ishing bo'lmasa kir ichkariga. Ish bo'lmagan. Uzr, uzr, uzr. Bo'lmaydi. Oye, men keldim. Siz shunda yaxshi keldingmi? Men ishim bor. Kirlarni yuvish kerak. Kirlarni yuvish kerak, apot qilib qo'yish kerak. Keyin beton quyib qo'yinglar, molxona quramiz. Ha, bitta quyib olib keldim mana.